Hurmatli azizlar, mana bugun 11 noyabr 2018 yil Jizzax viloyati Zomin tumanida O'rol degan qishloqda, O'rol degan mana Bo'latjon akamiz informatsiya beradi, O'rol degan qishloqda ko'rib turibsizlar 11 noyabr. Balkim tushunmayotgan bo'lsangizlar kerak, piyoz bu dalada nima qilib turibdi? Bu yil bilasizlar, piyozni narxi yo'qligini hisobiga va o'sha ob-havoning noqulay kelganligi sababli deydi, o'sha qor yomg'irlar sababini hisobiga mana shu piyozlar haligacha dalada yig'ilmasdan turibdi. Mana hozirgi oldingi kadrlarda ko'rdinglar, endi yig'ilishi shu mashinalarda ko'rinib turibdi, narada sizlarga ko'ringan bo'lsa kerak. Endi ortib qolib chiqishyapti dalada. Bu bir kamida 2-3 ta yomg'ir bir marta, 2 marta, hattoki o'zini vaqtiga qarab qoram yedi. Ya'ni mana shu piyozlar yomon piyozlar emas, mana hammasi yaxshi hosillar olingan, yaxshi qilingan. Piyoz yetishtirishda o'ziga xos zahmati bor. Piyozkorlarimiz qancha zahmat qilingani bilan buni albatta zibiti buni savdosi sotilishini hisobga olgan maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Endi mana kattalari olinyapti hozir. Mana yonimizda hozir mayda tomonlariga o'tib ko'rsataman. Kichiklarini tashlab ham ketyapti. Hattoki shu darajada ketishyapti, ko'rsatib. Mana shu holatni mana maydalarni, kichiklarni ko'rishingiz mumkin. Bu piyozlarni daje olmasdan qoldirib ketishyapti. Buni bunday aytganda endi qanaqa mana shunaqa piyozlar olinmasdan ketilyaptida mana. Shunaqa darajada bugungi kundagi holat. Afsus, biz albatta piyozkor bu dehqonlarni, umuman dehqonchilik qilayotgan har sohadagi insonlarni yaxshi daromad qilishlarini xohlaymiz. Albatta bunaqa vaziyatlarni bo'lmasligini oldini olishi kerak. Vaqtida albatta yig'ish kerak. Shu yig'ish ishlarini tashkil qilish kerak va albatta piyoz ekilayotgan mahalda haddan ziyod hamma piyoz ekaveradigan yillarda hammaga qo'shilib piyoz ekish amaliyotidan saqlanish kerak. Joy kelganda to'xtashni ham bilish kerak ekan. Chunki juda ham ko'plab mana dalalardagi maydonlarni ko'rsak, bunaqa dalalar juda ham ko'plab maydonlar, yuzlab gektarlarni hozir ko'rib chiqyapmiz. Hammani og'zi bir gap, piyoz yaxshi narx turgani yo'q, olishga biz xohlamayapmiz, uni terishni o'zini qoplamaydi. Shunaqa yillarda albatta mutaxassislar maslahatlashgan holda ehtimol ekin maydonlarni kamaytirish kerakdir va albatta o'sha kamroq joyga ko'proq hosil olishni harakat qilish kerak. Bir nechta agrotadbirlarni, ya'ni qarashni, munosabatni o'zgartirish kerakdir. Umuman biz bu dalalarda yana ko'rishdan egalariga hamdardlik bildiramiz. Allohning o'zi quvvat bersin bularga. Albatta vaqt kelib piyoz ko'tariladi. Hali erta bahorga borib piyoz ko'tariladi, lekin ayni vaqtda vaziyat shundayligi baribir achinarli. Bu mavzularni uzoq davom ettirish mumkin. Bunaqa mavzu hozir juda bir respublikamizda, yana hamma viloyatlarimizda bor. Albatta yana yuqorida aytgan gapimizni qaytarib o'tamiz. Piyoz ekilish amaliyotida, o'sha ekilish jarayonlarida, agrotexnikasida yuqori hosilni olish, kichik maydonlarga ko'proq hosil olishga intilish va to'g'ri innovatsion agrotexnika qo'llab hosilni o'z vaqtida yig'ib olish va ekilish sig'imini nazoratga olish albatta zarur bo'lar ekan. Salomat bo'lasizlar.